2026 yilda Jaguar XJ yangi avlod elektr sedan sifatida qaytmoqda va bu model brendning to'liq elektr kelajakka otishidagi eng muhim qadamlardan biri hisoblanadi. Yangi XJ zamonaviy dizayn, kuchli texnologiyalar va yuqori darajadagi qulaylikni birlashtirgan holda ishlab chiqilgan. Yangi model to'liq elektr platformada qurilgan bo'lib, bir martalik zaryad bilan taxminan 500-600 km masofani bosib o'tishi kutilmoqda. Tez zaryadlash texnologiyasi yordamida esa 30 daqiqa ichida batareyaning katta qismini to'ldirish mumkin. Bu esa uzoq safarlar uchun ham juda qulay. Dizayn jihatidan 2026 Jaguar XJ juda futuristik ko'rinishga ega. Ingichka LED faralar, yopiq radiator panjarasi va aerodinamik kuzov shakli unga nafis va sport uslubini beradi. Ichki salon esa yanada hashamatli bo'lib, yuqori sifatli materiallar, katta sensorli displeylar va minimalistik boshqaruv tizimi bilan jihozlangan. Texnologiyalar bo'yicha ham bu avtomobil juda ilg'or. Sun'iy intellekt asosidagi haydovchi yordam tizimlari, yarim avtonom boshqaruv imkoniyati va eng yangi multimedia tizimi mavjud. Shuningdek, ovoz orqali boshqaruv va smartfon bilan to'liq integratsiya qilish imkoniyati ham bor. Xavfsizlik tizimlari ham yuqori darajada. Adaptiv kruz nazorati, avtomatik tormozlash, yonni kuzatish tizimi va 360 darajali kamera kabi funksiyalar haydovchiga maksimal himoya beradi. Umuman olganda, 2026 Jaguar XJ bu oddiy avtomobil emas, balki kelajak texnologiyalarni o'zida mujassam etgan premium elektr sedan bo'lib, u hashamat, tezlik va ekologiyani birlashtiradi. Agar siz zamonaviy, jim va kuchli avtomobil izlayotgan bo'lsangiz, bu model albatta e'tiborga loyiq.